Assalomu alaykum, Fermer hayot kanali a'zolari, hammanglarga xayrli kun. Bugun mana bizda sotiladigan pritsep va Belarus traktorlari bor. Holatlari yaxshi, ballonlari почти yangidek, mana ramalari butun. Ko'rib turganlarda срочный pul zarur, sotiladi. Nomerlari kommentariyada qolinadi. Bu traktor mana kecha ish qilayotgan joyidan chiqib kelgan. E'tibor bermaysizlar yuvilmaganligiga. Kalitga yuradi. Kabinasi ichi uringan, lekin traktorga kabinani aloqasi yo'q. Ko'rib turibsizlar, holati zo'r. Ballonlari ham yangiday, mana ko'rib turibsizlar. Bu pritsepimizda setkalari ham bor. Kommentariyaga nomerimizni qoldiramiz. Like bosib, tanishlaringlarga поделиться qilib qo'yinglar. Bizga yordam berganlar bizga motivatsiya bo'ladi. Kanalni rivoji uchun like bosishni unutmanglar. Aloqaga chiqsanglar yana to'liqroq ma'lumot beramiz.